Assalomu alaykum, Nurumid Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Aytishgandir donolar bilib, ahvoli zabunning bag'rini tilib, yuragim parchalab masxara qilib, birovning holiga kulmagin zinhor. O'ksitmagin ko'nglin og'ayin, og'riqli nuqtasin tirnab atayin, sening ham boshingga tushmog'i tayin, birovning holiga kulmagin zinhor. Qismatida bor ekan, ne qilsin uni, ko'rgan ekan ravo yaratgan shuni, yo'liqasan baloga sen ham bir kuni, birovning holiga kulmagin zinhor. Bilmaysan ertaga ne bo'lar holing, battarlashar undan ham balki ahvoling, qutqara olmagay davlating moling, birovning holiga kulmagin zinhor. Bilmadilar ba'zida ba'zilar hadni, kulishdi holidan Nur Muhammadni, bir kunlari bordir hayotni, birovning holiga kulmagin zinhor. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.